Bosim bog'a bugun Zomin Oqtoshda polvonlarga mehr somsa ulashadi. Boychi bor, o'rtanib kishnadi, so'lig'in chidolmay tishladi. Boychi bor, o'rtanib kishnadi, so'lig'in chidolmay tishladi. Qo'riga kirgin or uchun, ko'nglingda menda yor uchun. Qo'riga kirgin or uchun, ko'nglingda menda yor uchun. Bu yolg'onchi dunyoda o'tkinchi erur bari. Mana yigitlar, do'stlarimiz bor, Bosim bor choyxonasiga kirib bitta-bitta ikkilar somsani yeb ketasizlar, mehr somsani, xo'pmi? Bos, bos, qamchi bos, oqshom yigitga bos. Bizga подписка bosish qo'rqmang. Bizga подписка bosganmisiz? Bo'ldi, bosgan ekan obunachimiz. Mana aka. O, Xurshid aka. O, Xurshid aka. Bosim bog'ani mehr somsa. Bo'ldi. Bosganmisiz? Mana. Bizga подписка bosishni unutmang. Mana. Bizga подписка bosganmisiz? Kecha YouTube ham kerak, Tojikiston. Boqish. Oho, biz obunachilar, polvonlar. Mana biz polvonlar. Kuzatib yuborasiz. Toshkent Oqqo'rg'ondan подписчик lar. Bizni подписчик lar. Mana подписчик lar. Oq yo'l klub, Tumor. Mana. Rahmat. Zafaroboddan подписка bosganmisiz? Ye, xirsamsan. Подписчик larga. Obuna bo'lishni unutmang. Mana подписчик larga mehr somsa. Issiq tana, tandirdan uzilgan. Faqat подписка bosish qoldi. Bering, bering. Somsaga от души, gap yo'q. Oxiriga Bosim bog'dan 10 kishi. Oxirgi marra salomlari. Polvonlarga. Oxirini Bosim bog'ga borib 10 kishini tekin mana ikkilar somsa berasizlar, ha? Bosim bobo zo'r, добро.